Namanganliklar xafa bo'lib qolgan ekan sizdan. Mana shu intervyuni ko'rgandan keyin birinchi Namanganli odam telefon qilsa, Namanganimiz. Men yana bitta narsani aytib o'tib ketaman shu jumladan, aka. Mana endi gapiradigan payt kelyapti. Gapiring. Assalomu alaykum voy asal okam mana qolasiz. Chechchemedingizmi? Ijodingiz davomida ko'p yemay turasizmi? O'g'lim, bir kun kelman shu qolgan aroqni olib, o'tbudingiz sepib, et ashulan deganda eslaysan mani. Assalomu alaykum, mushuk voqeasi o'ylab topilganmi yoki hayotda bo'lganmi? Sheragam o'zidan so'ramaganman. Botinamiz hozir ham sheragam bilan sheralib, jo'rayib qaror. Karvon ko'rdim tuyalar bo'zlab kelar. Nor tuyada mani yor mizlab kelar. Karvon ko'rdim tuyalar. Google'ga shunday kirib kiraylik. Kami 90. Nima kerak bor birovni narsasini olib chiqib, nima kerak? Ertalab turdingiz, yana sizga telefon bo'ldi, qo'ng'iroq. Ko'tarsangiz, Doran Kabulov million jamoasi taklif qildi. Nima qilardingiz? Bir payt ikkita taklif bo'lsa. Mana buni million jamoasi ham, Bravo jamoasi ham vaqtinchaligini o'zi biladi. Muslim mediadan ketdi. Islomda siz qilayotgan ishingiz harom ekanligini bilasizmi? Yaqinda karantinda dadam ham, ayam ham orqa-orqa qazo qildilar. Adam rahmatli seni ko'rmasam kerak edi, o'g'lim. Dudil umrimda bu gapni eshitmaganman. Qulog'imda kimdir qo'yib yuborgandek bo'ldi. Ada nimaga? Nimaga unaqa deyapsiz ada? Akam telefon qilib yo'lga tush. Ada jonim, omonatlarni topshirdik. Dudilar. Jamshidbek, marhamat, ma'mullardan oling, albatta. Ma'mul juda qimmat o'qotlar deyman-da, yuragimni bir chetiga yozib qo'yaman, indiniga onamni olib qo'yaman. Yoki masjidga bir onamni olib kelsam ekan deb yuragimni yozib qo'yaman-da. Stent qo'ydirsang men rozi emasman sandan dedilar. Nimaga uni? Stent kerak emas. Mana yonimdagi anaqa yotib eriga ham qo'ydirgan ekan o'lib qopti. Fulla qizg'anyapti-da ona. Hozir bersang o'lib qolsam-chi, ya'ni 4000 5000 dollaring bilan men qara, yo. Mana shunaqa edilar-da. Xolasam, xolamasam, ayam onam yo'q bo'lsa ham men ishonsiz, ishonmasiz telefon qilaveramanman. Qani endi? Hov deb bosa. Hayolimda ovorat. Bugun dadamga telefon qildim. 94lik 621 98. Qani endi alo, tabriklasam. Borlar, ota-onasi borlar. O'ping, bas. Bugnomi kompaniyasining yangi yil sovg'alari. Bugnomi kompaniyasining intensiv audio kurslarini xarid qiling va aksiyada ishtirokchi bo'ling. 1-dekabrdan 12 yanvargacha sotib oling. Aksiyamizda 15 ta Nexia 3, 2 ta Malibu. Aynan shuni egasi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun bugnomi.uz sayti orqali yoki ekraningizda turgan raqamlarga murojaat qiling va aksiya ishtirokchisiga aylaning. Mana shu 15 ta Nexia 3 yoki 2 ta Malibuning egasi bo'lasiz. Aynan 12 yanvar kuni MyFive ser kanal orqali g'oliblar aniqlanadi. Shoshiling. Assalomu alaykum. Chotki TV kanali Yakkama-yakka loyihasi yana diqqatingiz markazida. Ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Homiyimiz Bugnomi kompaniyasi. Bugnomi kompaniyasida yangi yil uchun yangi yil aksiyasi. Sovg'alarimiz bor. 15 ta Nexia 3, 2 ta Malibu. Buning uchun 3 ta w.bugnomi.uz ga murojaat qiling va buyurtma bering va albatta aksiyada ishtirokchi bo'ling. Bitta Malibu yoki Nexia 3 ga ega bo'lasiz. Bugungi mehmonimiz ajoyib so'z ustasi, qiziqchi, bugungi kunda Bravo jamoasida a'zo bo'lib xizmat qilib kelayotgan. Shu kungacha ham kelib, shu yoshgacha ham kelib, Yakkaxon konsert dasturini berib ulgurgan ajoyib inson do'stimiz Jamshid Normatov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bismillahir rohmanir rohim. Chotki TV muxlislari, podpischiklari, mana shu bostaganmi, mana shu loyihasini kuzatib borayotgan va butun bizning vatandoshlarimiz mana bu bola nima derkin endi deb turgan akalarim, opalarim, yaqinlarim, jigarlarim, assalomu alaykum. Ko'rganimdan xursandman, yetkazganiga shukr aka. Jamshid, biz har doim bir qoidamiz bor, oltin temir kuchli qoidamiz bor. Bu qoidamizni ogohlantiramiz. Hattoki kommentariyalar yozilibdi, yana kommentariy yozishingiz mumkin. Mana shu savolni berganingizdan keyin mehmonlardan ketib qolganlar bo'lganmi deyishadi. Hozir beraman shu savolni, shu shartni, balkim ketib qolar. Bizda beriladigan savollarga beriladigan javoblar va mana shu intervyu boshlangandan keyin bo'ladigan holatlar kesib tashlanmaydi deb va'da qilamiz va albatta kesib tashlamaymiz. Agar mana shu qonun qoidamiz sizga ma'qul kelsa, biz boshlaymiz. To'ppa-to'g'ri.
Ben tayyorman. O'rtoqlar, mana mehmonimiz rozi bo'ldilar, yana hali kommentariyalar kelibdi. Kesibsizlar, kesyapsizlar, kesilyapti deb. Men bu narsani aytib o'taman. Kimdir burnini ko'lab qo'ysa yoki biron bir texnik nosozlik bo'lsa, kesib tashlash mumkin, lekin savolga javoblar aniq kesilmaydi. Diqqat bilan kuzatsanglar, buni isbotini topasizlar. Bizni alohida ko'rinishimiz ham boshqalardan shunisi bilan farq qiladi. Biz albatta kesmaymiz. Qaychisiz intervyu cho'tki tubida yakkama-yakkada. Darvoqa bugun hamkorimiz shohona milliy taomlari. Bemalol kelib, ana shu taomlardan taomlanishlar mumkin. Taomlariga ham, joylariga ham gap yo'q. Mana spot dasturxon. Biz boshladik. Jamshid, biz sizning rasmingizni qo'yib e'lon berganimizda juda ham ko'p savollar tushgan. Mana shuning uchun biz mana shu formatga o'tdik qaysidir ma'noda loyihamizda. Bugundan keyin emas, bir necha ko'rsatuvlarda shunaqa qilyapmiz. Birinchi bo'lib muxlislar savolidan boshlaymiz. Ko'pchilikda bir xil savol kelgan, shu savol bermoqchiman. O'zlarini qisqa lo'nda tanishtirsinlar. Ba'zi bir odamlar eslolmagan bo'lishi ham mumkin, shuning uchun tanishtirib o'tsangiz o'zingizni. Ismim Jamshid, familiyam Normatov. O'zim Farg'ona viloyati Besharq tumanidanman. Shu 99-yil Toshkent shahriga birinchi qadam qo'yganmiz. Texnikumga Oqartuvga kirib, orqasidan Madaniyat institutiga kirib, mana Xudoga shukr shu yerda endi bir Xudoim vatan berdi. Farzand berdi, oila berdi, shu yerda yashab, poytaxtda ijod qilib kelyapman. Nima deydi, o'zimizni vodiyni bolalaridan desak ham bo'laveradi. Demak, asli vodiylisiz. Vodiyliman. Qayerda aynan? Farg'ona viloyati Besharq tumanidanman. Demak, bir so'z bilan aytganimizda, bravo jamoasining a'zosi, qiziqchi deya olamiz bu yigit Yakkaxon ham, chunki Yakkaxon konsert dasturi bo'lgan. Qolaversa, qaynonamdan qarzim bor serialining muallifi. Xullas, yaxshi inson, Farg'onani Besharqidan. Demak, muxlislar savoldan boshlayman Jamshid. Bizga yo'llangan birinchi savol Globus TV'dan kelgan. Assalomu alaykum Chotki TV. Omad, qayerda tug'ilgansiz? O'z haqingizda ota-onangiz haqida gapirib bering. O'z haqingizda gapirsiz, ota-onangiz haqida gapirib berasiz. Va qaynonamdan qarzim bor serial nimaga oxirigacha yetmay qoldi deb savol beribdilar. Qaynonam. Yo'q bo'lsa men har savol berganda behurmat deb tushunmaysiz. Kameraga qarab javob berasiz, o'sha muxlisni ko'rib turgandek. Qaynonamdan qarzim bor degan serialni to'xtagan sababi qaynonamdan qarzimizdan qutuldik. Qarzni berdik-ku, shu bilan serialni ham to'xtatdik. Bu endi hazil javob. Rostakasim javob, Lyuboyni uylantiramiz serialini boshladik. Qaynonamdan qarzim bordi. Endi mana karantin bo'lib qoldi, orada pauzalar bo'ldi. Serial olingan, ozgina yakuniy ishlar bor. Ota-onamga kelsak, yaqinda karantinda dadam ham, ayam ham orqa-orqa qazo qildilar. Uzr so'rayman, ta'ziyat qilasiz. Men juda ham ota-onalarni, dadani, ayalarni yaxshi ko'radigan, o'zim ham juda ko'nglim ham juda hali o'z turishimdan bir melizaga o'xshaydi, bir sovuqroq bola kelmagan deydi-da. Lekin agar mana shu intervyuga men ham o'zim ham shoshib shu Xudoim nasib qilgan ekanda bugunga men hali ham hali menga bor degan gap menda bor aka ichimda. Haliga faqat mehnat o'sha darajaga yetishdi. Juz zarlanmas, shart emas. Birinchi o'rinda meni nimaga endi hech kim tanimagan bola bu konsert berdi Yakkaxon degan savol ham bo'lishi mumkin. Mana qiziqdim hozir, hali bor do'st, lekin konsert berib bo'ldi. Berdim. U endi meni yolg'izim, mehribonim, ota-onalarim uchun qo'ygan edi. Ulgurib qopsiz. Ulgurib qoldim. Meni qahramonlarim, hayotim qahramonlari valideyim muhtarama ona marhum onajonimga, marhum otajonim uchun bu yog'iga zvezda bo'lish yoki bo'lmaslik faqat yaratgan Parvardigordan, bu yog'iga rizqimiz nima gap, nima so'z bu yog'ida men shularni ko'ynini olib, shularni nimasida nazmida men Yakkaxon konsert berib, ular shuni ko'rib xursand bo'lib ketishdi. Xotirjam ketishdi. Endi bu yog'iga bo'ldi. Mas, bu yog'iga meni addush. Endi bu yog'iga o'zimni o'zim duo qilaman aka. Meni duo go'ylarim o'tib ketdi endi. Otalarim, mana amakilarim bor. Ko'p insonlar bor. Aka, Jamshid, men sizni holatingiz tushunaman. Mana shu ko'rinmas balo hammani boshiga keldi, lekin siz ulgurib qolganingiz uchun men sizni qanaqadir ko'nglingizni ko'taraman. Ota-ona o'lmog'i meros. Bugun ko'z yoshlar bilan emas, duolar bilan eslashimiz kerak bo'ladi. Kimlargadir mana shu ham nasib qilmagan Jamshid. Lekin men to'g'risini aytsam, sal noqulay holatga tushib qoldim. Otadan ham uzr, onadan ham bir paytda ajralish. Keyin men aytdimki, Mirzabek ham olmaydi deb
yaxshi gap gapirdilar. Jamshid dedilar. Ha deb yig'lavermadilar ustozimiz Mirzabek. Ha bo'ldi, ha deb yetim bo'ldi, yetimsan sen. Endi ha deb yetimligim dedi. Nasib qilganiga shukr dedi. O'zing borib ko'mdingmi? Ha, o'zim ko'mdim. Kelalarda ham bosh-qosh bo'lding-a dedi. Ha, kelalarda ham bosh-qosh bo'ldim desam. Qo'y, sen yig'lama dedi. Ko'malmaganlar yig'lasin dedi. Bor. Duolari ololmaganlar yig'lasin. Sen duolarni olding. Ancha ishlar. Qan ko'p chiqmagan bo'lsam ham ota-onam uchun yuragimda harakat qilib qildim aka. Xalq kimdir yaxshi tushundi, kimdir noto'g'ri tushundi, kimdir qo'y senchi dedi, kimdir men uchun o'zimda ichimdagi maslahatchilarim. Birinchi maslahatchim Parvardigor bilan maslahatlashaman. O'zim bilan o'zim gaplashganimda o'zimcha to'g'ri ish qildim deb o'ylayman. Mayli qolgani kommentariyalar ham mayli, hamma narsalar mayli. Nega men onam konsertda o'tirib onam rahmat. Yana kim chiqadi? Bo'ldi. Voy, anu bravochilar ham chiqadi. Ular endi ularning programmasi emas, ayajon. Ular jamoaviy. Ular bilan chiqishimiz uchun boshqa narsa. Endi bu yakkaxon faqat gapiraman, faqat eshitib kulib xursand bo'lib o'tirasiz. Har uyatsiz gaplar gapirmaysanmish qilib. Yo'q, aya. Dadam rahmatli. Mani melisa bo'lishi xohlardi. Keyin dada dedim, juda ham to'g'ri o'ylagansiz. Melisa bo'lgan, xalqimizni posboni bo'lgan degansiz. Endi u paytda, dadamlar paytida san'atkorlarni hurmati u darajada bo'lmagan ekan. Unaqa darajada haligi har xil gaplar yurgan xalqda ozda Olancha artisti u qo'yaribdi, palancha artisti bu qo'yaribdi. Anuni olib kirib, bunaqa aytkizirgan, buni olib kirib, bu og'ilxonaga kirib aytkizirgan degan gaplar aylanganmi? O'shanlarni o'ylab bolayu endi, o'g'lim, bir kun kelib majur qolgan aroqni olib, o'tbutingni sepib, et ashularni deganda eslaysan mana. Dudlar keyin sekin yaxshi ham o'sha paytda trilla, o'sha paytda mana zamonda o'zgarganini ko'rdilar. Mamlaka müstakil yurt bo'lib, mamlaka alohida san'atkorlarni alohida pulini oldindan berib chaqirishlar bo'lmagan. Bu hozirgi kunda san'atkorlar mazza o'ke. Aka, zo'r dastur boshida. Mana degan san'atkorlar ham daftar kitob yozib qo'ylaring, pulini bunaqa bo'lmagan menimcha. Xo'p, Jamshid dunyodan o'tgan ota-onani Jamshiddan boshqa farzandlari bormi? Akam borlar. Mani otamdan, onamdan qolgan yodgorim bitta akam bor. Ukamam yo'q, sinim ham yo'q, opam ham yo'q. Shu adam bilan otam rahmatli ikkita o'g'lim bor yetadi. To'g'ri, o'g'limiz bor, Xudoga shukr. Ha, akam endi o'tdi chiroqlarni yoqib, voy, bugun uyda bayram bo'ldi. 4-dekabr adam rahmatli 67-ga kirdilar. Adam yo'q, san'atkorlar yo'q bo'ldi. Uyda bayram. Keyin aytdimki, bugun dadamni tug'ilgan kuniga men dedim bu yerga, bu yoqqa endi meni uyim, bu yoqda ham otangamning uyi deyman. O'sha Toshkentdagi uyimmi, Fransiyada bo'lmaydimi otangamning uyi? Men olgan bo'lsam. Men kichkina sirlarchani ochmoqchiman. Men bilgan narsa o'rtoqlar. Jamshid adashmasam, mana shu buyilgi yozlarimi, bahorlarida yangi uy oldi. O'sha uyda 3 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldimi? O'sha uyda ota-onangizni olib kelib ko'rsatgansiz, u ham bir yutug'ingizda qaysidir ma'noda, konsertdan tashqari. Yana bir narsa aytmoqchiman, ota-onangiz nimadan dunyodan o'tishdi? Qarang. Bu Alloh tomonidan berilganmi yo bir sababmi? Xuddi shunaqa. Ana Otabek Muhammad Zohid sabab nima dedilar? Sabab qilib qo'yadi-da Xudoyim. Mashina urvoradi, kimdir nima sabab bo'ladi-da. Xudoyim sabab chiqib qo'yadi xolos, lekin rizq tugagan bo'ladi. Sabab aka yurak mam kasallikdan emas. Yo'q. Yo'q. Chunki bir kun oldin ham ikkalalar bilan ham gaplashganman. Bir kunda 40-43 kun farq bo'ldi. Birinchi kim o'tdi? Birinchi adam rahmatli borib onamga u yoqda men ketdim, seni kutib olaman deb ketdilar shekilli endi. Muhabbat ham kuchli. Ha. Telefon adam rahmatli seni ko'rmasam kerak endi o'g'lim dedi. Umrimda bu gapni eshitmaganman. Qulog'imda kimdir qo'yib yuborgandek bo'ldi. Ada nimaga? Nimaga unaqa deyapsiz-da? Desam, yo'q, endi qanaqadir hozir ketdim, men yo'lga chiqdim desam, iltimos karantin avja aprel, o'g'lim
dedim ben çok kanun diye aşkıyla diyeceğim, kanun doğru çına diyeceğim. Ben o şu patakada yem varım gaplaşmamız, taşkarda üçte bir kişi bu pozya, adamla koşunumuz gaplaşıp duruyoruz, yani bir de koşunun çık pozya adam, siz kelin iki kişiden artık mümkünmez, ben kırp yeter ben, dip kırp yeter geldi. İki kişiden artık gaplaşıp duruyoruz mümkünmez, şuna kapuydu, kel onu, ben kırp yeter ben silebeyim onu, şimdi ben işte orun gaplaşamaz, bu şuna kadar, hemen her zaman doğru çına diyeceğim insana dedi. Şu anki alege nima deydi? Hiç qanaqa alege yo'lga tushmayam, hech qanaqa xavotir olma, hammasi yaxshi dedilar. 2 kundan keyin akam telefon qilib yo'lga tush. Adajonim, omonatlarni topshirdik dedilar. Nimaga mansiz? Dedim. Allohni ash. Sen kimsan endi xudoni oldida? Qo'ysang-chi endi dedi. Yo'lga tush ko'p gapirma. Bolajaqamni olib bordim. Parvardigor nasib qilganiga shukr. Qo'llarim bilan ko'mdim. Ana keyin qaytib kelib onam rahmatli. Andijonda edim, onam o'tishlardan bir kun oldin. Ustozimiz, vazirimiz bilan birga edik. Andijonda madaniyat saroylarini tekshirgan. Men tadbir bilan borib o'sha yerda ko'rishib qoldim. Ona mana ustozlar bilan birga razmlarni jo'natdi. Mana hozir degan o'tiribdilar, mana bugun Andijonda ko'rishib qoldik desam. Ertaga hayit adayni hayitlari birinchi qaytib kelasini. Voy nima deganingiz bo'ldi, Andijonda shunda o'taman, bolajaqam endi qoldi endi Toshkentda dedim. Men o'zim shunda o'taman desam. O'g'lim bolajaqangni ham olib kelgin, ishi bor dedilar. Nima kendi dedim. Mana buddan chiqib borsam 2 soatlik yo'l, Andijon Farg'ona yo'l. Men endi Toshkentga bor, yo'q. O'zingiz chiqona desam. Men aytganim qil o'g'lim dedilar. Xo'p bo'lan dedim. Borib bolajaqamni 3 yil kechasi 12da yetib bordim. Bor yo bu yoqilib tushinglar ketdik endi. Mashinaga o'tiraman desam, akam telefon qilib onamni ham topshirib qo'ydi dedilar. Nima qilyapsizlar sizlar desam. Du tom ketdi. Borsam, meni kutmadilar ham. Shu haliga muzlab qo'ygan qo'llarini ushlaganimga ham shukr qildim. Onajonim, mehribonim. Şimdi borsam anaqa yopib qo'yibdi ekan. Endi aytdiki holat bilmayman endi. O'tda ujusiz yo'q odamsiz, pashti o'zingiz unutasiz. O'zingiz boskiz keladi baribir. Endi iloji yo'q, panika kerak emas, baqir chaqir kerak emas. Chunki bu narsalarni tushunganmiz, ko'chada ko'rib yurganmiz. O'zimmi onammikida ham o'zimni bosishga harakat qilyapman endi kerak emas baqir chaqir bunaqa bo'lar ish bo'lib turibdi endi eng menga haligi men nima qilmagan joyim xudoga shukr qilgan joyim mashina urib yuborgan boshqa emas o'zlarini ajallari bilan aytganda chiqib ketdi bir yotib qolib bir qarang yana bitta sirrima endi gap kelganda otangni ayama degan ona dedim stent qo'ydirishimiz kerak dedim. Tog'larga olib chiqdim bu yoqqa kelganlarda. Ona jonimmi? Yest. Mana shu yer yuzidagi jonimmi sug'urib bersa beri. Hammamiz ham shunaqamiz. Men o'zimni chiqib onamni maqtagan. Hammamiz ham shunaqamiz. Onamizni yaxshi ko'ramiz. Qo'limdan kelgan hamma joylarga, o'zim borgan joylarga ilinib qo'yaverardim. Dachalar kezam, paloncha ekan tug'ilgan kunida endi Jomshidbek Markamat ma'mulardan oling albatta. Ma'mul zo'r qimmat o'qatlar deyman-da, yuragimni bir chetiga yozib qo'yaman, indiniga onamni olib qo'yaman. Yoki masjidga bir onamni olib kezamagan deb yuragimni yozib qo'yaman-da, yana ishimni qilaman-da. O'sha spiskalar bo'yicha onamni olib keldim, o'sha tog'larga rosa o'ynadik, rosa kuldik va hech bir keyin yuragim mazasi yo'q deydi Jomshid. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas dedi. Har 15-chi banizamiz bor biz. Nov Moskovskiyda. Jo'y u ham anaqa, endi odam kelganda haliga yaxshi doktorxona baribir o'chirib bo'ladi. Shikoyat bo'lib gapirganim yo'q. Odam ko'p, baribir endi xudoga shukr tanish bilish. Aka, iltimos, onajon uchun. Luboy onajon uchun luboy eshik ochiq ekan. Baraka topsin, joylar qilib berdi. Endi hamma narsa parvarishlandik. O'sha yerda doktor yetib qoldi. Stent qo'ydirsak yaxshi bo'larmikin? Sahrlari ham bor ekan dedi. Nima siz shu dedim. Deb ona sizga stent qo'ydiramiz ekan desam. Yo'q.
stent qo'ydirsang men rozi emasman sandan dili. Nimaga uni stent kerak emas. Faqat mana yonimdagi anaqa yotib eriga ham qo'ydirgan ekan o'lib qoldi. Fulla qizg'anyapti-de ona. Hozir bersang o'lib qolsa-chi bolam, ya'ni o'lib qolsam-chi, ya'ni 4000 5000 dollaring bilan men qara va yo'q. Mana shunaqa aytdilar-da, on bilmayman, meni onam shunaqa aytdilar. Hammani ham onasi shunaqa bo'lsa kerak. Yo'q. Agar undan ko'ra mana qancha yaxshimi? Qara, mana nima? Agar og'risa men senga yetardim. Hammasi yaxshi deb ketdilar. Men endi shu o'sha gapda xudoning ichida men o'zimcha stentmikins, o'sha qo'ydirganim deb olar. Ushbu malomat. Balki qo'ydirganimizni balki yashar. Onam injiqliklariga qaramasdan qo'ydirib, endi u injiq aralashmaydi deb qo'ydirsiz, u tatimaydi-da. Onam rozi bo'lib, endi kim biladi. Ona haqida bir she'r eshitsak. Botir Ergash akamizni, u ham Sharqdan. O'zimiz Botir akam Ergash qalamiga mansub o'sha aka, bitta yolg'onchi ona haqida bitta narsa yozib bering desam, yolg'onchi ona? Yolg'onchi ona bo'lar ekanmi? Yo'q-da. Aka, yo'q, mana hali ovqat men buni yeb ol o'g'lim. Men yegan hozir yeb oldim deb qonni och bo'lsa ham sizga ilinib, shunaqa joylarda yolg'on gapirgan desam, o'q deb bu mavzuni yozmagan ekanman deb bir hafta o'tdi-o'tmadi, tung aytdi SMS keldi. Endi o'sha SMS qarang, shu meni onam ekanligini men bilmagan ekanman. Demak, bu yo'qqa qotmagan she'r. Bu meni onam tirigida eng qizig'i. Bu she'r kelganda. Men buni bitta ashulachiga davay yangilik qilaylik deb ijod qilmoqchi bo'lib aytgan edim. Bu seni onangga nasib qiladi deganini men bilmagan ekanman. Xolis Alloh guvoh. Kim shu she'rni yozibdi? Shu she'rni onam o'tganda 3 kundan keyin, 3 kun bo'ldi-ya bo'lmadi. Shunda bizning rayonimizda madaniyat sentrida studiya bor. Shunda chiqdimda bitta muzika ber dedim. Bitta muzika berdi, shu she'rni o'qidim, shuni aytib beraman. Yolg'onchi onam. Yaratgandan baxtimni tilab, o'zi esa baxtga begonam. Sahro kabi qurib qovjirab bog'man derkan yolg'onchi onam. Ochilardi yonimda gulday, sochilardi yo'q bo'lsam kulday, ishlasa ham betinim kulday shohman derkan yolg'onchi onam. Yupun yurib, ham nochor yurib, to'qman deya och nahor yurib, bulbul zabon so'z bo'la turib zog'man derkan yolg'onchi onam. Toshcha qadr topmagandir u, tundan e'zoz kutmagan nur u, nurisa ham turib mag'rur u. Tog'man derkan yolg'onchi onam. O'ziga emas, menga berib zeb, dard jonini bitirsa ham yeb, aytsam bolam ezilmasin deb sog'man bolam derkan yolg'onchi onam. Baxtimizga onalarimiz sog' bo'lsin. Jamshid olovga odamni qo'li tegsa kuygandan keyin ehtiyot bo'ladigan bo'lib qolar ekan-da. Intervyu davomida men ham ehtiyot bo'ladigan bo'lib qoldim. Hozir mana shu joyga kelganda kommentariy ketadi bu yerda. Nega yig'latyapsan? Men yig'latayotganim yo'q o'rtoqlar. Menda maqsad suhbatdan maqsad ibrat bo'lishi. Jamshidga men hozir mana shu fursatda o'zi shunaqa imkoniyat beraman. Jamshid, mana shu kameraga qarab, bugun ota-onasi borlar. Ularga nima degan bo'lardingiz? Nima fikrlar, nima maslahatlar bergan bo'lardingiz? Bugun siz san'atkor sifatida emas, o'sha 40 kun, 45 kun ichida birdaniga otasidan ham, onasidan ham taqdirday bu ajrab qolgan o'g'il sifatida maslahatingiz. Men onam bir umr men bilan birga bo'lsa kerak deb yurardi. Adamam bir umr. Endi sekin-sekin men o'zim o'taman, 85 ga kirganda 80 ancha qarib qoldilar endi deb o'taman deb keyingi uyog'ini lekin baribir o'ylab ko'rmagan edim. O'sha 100 ga kirib o'lishlarini ham tasavvur qilib ko'rmagan edim. Mani onam haligi haliyam Abdurahim degan o'rtog'immi yo Abduvas degan ayajon chiqib keladi. Birinchi atrof xolasam xolamasam ay onam yo'q bo'lsa ham men ishonmasangiz telefon qilaveraman men. Akam xotini oladi yo o'chib beradi. Qani endi hov deb bosa. Hayolimda ovoradi.
Hali mo'jiza ne ham kutasmi? Shunaqa bir san'atkor o'zi sog'i bo'lmaydi. Telbaroq bo'ladi. Telbaroq bo'ladi. Men shunaqa o'zim kechasi ikkilada ham bir ayamga qilaman deyman. O'sha ayam ko'rib qoldim yoki dadam. Bugun dadamga telefon qildim. 94lik 620 96 28. Qani endi alo. Borlar, ota-onasi borlar. Uping, uping, massa qiling. Aya, aya jo'ndi. Ular ertaga yo'q bo'lib qolar ekan. Chiqib bilmaydi. Lekin men hali hadeb nima qilmoqchiman, savol shunaqa bo'lganligi o'zim ham addushi javob berishga harakat qilaman. Gapchilik ayamdan o'tgan, uni hali sekin mavzularga ham kelamiz. Ayam o'zi qiziqchi ayol edilar-da, kesalar. Shopir daro. Ye? Endi shopir odam, gay odam, men ahamiyat berdim, juda televizor ko'radi. Klient kelganda YouTube ga kirib turadi. Endi tanidi-da, Xudoga shukr. Ye? Assalomu alaykum aka. Siz ayizmi? Ha, aka. Chiroyli qilib kuzatib qo'yasiz, olib borib uygacha, xo'p? Xo'p. O'tirgizib, xo'p. Endi ulayam endi ozgina ichida ham havas bo'lsa kerak. Mana shuni siz deb keyin gaplashib ketishar ekan. Sizni o'g'lingizmi? Ha. Sekin orqasidan xotinim qilar ekan. Ayajon, assalomu alaykum. Yaxshi yetvoldingizmi? Yana bitta narsani shu yo'llarga ochib o'tib ketaman. Men Toshkentdan uylanganman. Keldingiz Toshkentlik. Toshkentga kuyov bo'lganmiz. Toshkentda farzand tarbiyalagan ota-onasiga rahmat deyman. Toshkentliklar ham juda ham chiroyli qizlariga hayolar, imonlarni berib katta qilar ekan. Baraka topganlardan bittasi menman deb qo'rqmay aytaveraman. Erkalab ketish yo'q. Men o'zini ham yaxshi biladi, oilamiz ham. Ja. Men Toshkentni strogiy qizlariga. Strogiy, bor yo'qol uyinga deydi. Shaytanatda ham olib qo'ygan bu narsani, hamma joylarda keltirib qo'ygan, hamma kinolarda ham bor. Ha, anu Abdurayim aka ham kinosida ham. Shaytanat deyman. Zo'r. Demoqchimanki, ayajon assalomu alaykum, charchamay ketyapsizmi? Yaxshimi, pervonlardamiz, qattasiz deb 2 marta qivorgan ekan. Keng shopir, qarang, Toshkentlik bo'lsa ham, ayajon yaxshi ketyapsizmi? Ayajon qalaysiz desa, ayam rahmatli. Ha, yo'q, unga emas, ish qilib qaytmayaptimi, kelmayapti. Ha, ayalardan o'tgan rostaki. Ya'ni umumiy qilib aytganimizda, men yana boyagi mavzuga qaytmoqchiman. Ota-onangiz eslab yana ko'zga yosh oldingiz. Ota-onasi borligi ibrat bo'lsin. Ibrat bo'lsin, ibrat bo'lsin. Voy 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 voy. That is yoki ayiz yoki bugun sizni rosa dilingizni ortib yoki rosa so'kkan bo'lsam, men yo so'kkan bo'lsam, u sizni yaxshi ko'radi. U sizni sizdaqa hech kim, sizdan boshqa hech kim yo'q. Ishoning, akasi ham o'zini yo'lida, ukasi ham o'zini yo'lida. He, xotini ham o'zini yo'lida, ayiz ham o'zini yo'lida. Dadani boru, yuragi bilan gaplashing, dadajonim. Nimaga? O'zi bilan gaplashing, dada bilan gaplashing, maza qilasiz, dadangiz zo'r odam. Dadangiz bilan gaplashing. Uni duosi boru. Men nimaga qo'rqmay, maza qilib yuraman, men ota-onamning duosini olganman. Xudoga behisob shukr, qo'rmaysiz ekan aka. Agar noboda ichingizda kimdir, ichimizda nobodagi men xursand bo'lib ketaman agar. Dadangiz kimdir sizlarni urushgan bo'lsa, bu hozirroq borib, meni mehribonim, dadajonim, polvonim qaytasiz deb borib, tip forsa ham borib, o'ping. Ichingizda nimadir qalbingiz bilan gaplashasizda maza qilasiz. Shunali, Jamshid sizga shunaqa amallar tilayman. O'tib ketgan ota-onangizni ruhini shod qiladigan amallar qilib yurishini so'raymiz. Amin, amin. Keyingi savolga o'tamiz. Dilfuza Tursunova savol beradilar. Assalomu alaykum. Mushuk voqeasi o'ylab topilganmi yoki hayotda bo'lganmi? Qaysi mushuk? Mushuk voqeasi o'shali konsertda ijro etilgan. Kayfiyati ko'tarilik endi. Xo'p. Mushuk voqeasi ham endi Ahror aka Usmonov vodiyda to'yda Ahror aka ham dejur. Saz to'rar degan marosim bo'lardi, Toshkentda ham bo'lardi. Jarar o'ladi rasa bo'lganmiz. Erkak emas, faqat. Nigori gul badanimni. Shunda faqat mag'zini eshitadigan, tushunadigan, eng qizig'ini aytsam, o'sha paytdagi odamlar bu uzun, bu g'azal, bu she'rlarni so'zini bilardi.
siz bilan billa billa aytardi. Agar adashsiz, adash desa, deb qistirib aytib o'tib ketardi quloqingizga. Ozgina qistirib, anu go'zalmas so'zlar bo'lish kerak edi yoki ko'zlarmas qalblarida adashdingiz deb aytib ketardi o'shani. Masalan, xullas Ahroraga endi Farg'onada endi rossa katta dijur to'y endi soat 3 gacha bo'lyapti hali to'y. Erkin akamiz kelib keldi o'zimizdan. Buxoroli. Endi to'y degasi endi 3 bo'ldi soat. Endi ketib nima qilasizlar? Ertalab oshda ham o'zingizlar, o'zingizlarsizlar 6 da osh bomdatdan keyin. Qovuringlar desa endi Ahroraga ham yoqib qolgan. Qolamiz ha? Qolamizmi? Deb kiyim tomoniga javob qilishgan. Endi haligi sal qishloqroqda bo'lsa, to Gasinchaga borib, to ana mana undan ko'ra qo'shniki yaxshiroq joy qilinadi. 2 soat xulosa ana osh. Yana tudazda qilmasdan deb turib, xullas soat 3, 4 uxlaymiz, hamma uxlashdi. Kechasi 4. Qur qur bo'lib turibdi. Erkin akam uyqusi kelmadi. Skripkachini o'chirib qo'ygan sigareti bor ekan quloqda. Sigaretni o'choqni boshida chakaman. Deb o'choq tomonga o'tsa, porda bitdi o'zi. Hali to'yda oxirida ego bo'ladi-yu, tozalar. Ego deydigan o'kim o'chgan uje. Uje hech kim qolmagan. Bitdi por 40 kilo damlamoqchi. Sabzlar to'g'ralgan, o'tin alanga yoniga yotibdi por, mana bitiga boylangan, latta o'ralgan hovli tomon ko'rinmaydi. Endi hali oxirga aytilgan ashulalar quloqda qolgan. Kamgirlar tayyorlab, kayfiyat zo'r. Erkin akam ham endi o'choq tomon ham, tualet ham o'sha tomonda endi hojatxona. Hovlilar bo'lardi. O'choq tomonga o'tsa, por bitdi o'zi. Ha, bo'pti dedi, mana shu yerda o'tiraman deb. Uzoqdan sigaretni olib, chiqib ketib yoqib. Qilib sigaret chekib o'tirsa, por ham endi bir orada endi ochib boshlash kerak. Kamgirlar artib yo'q. Qiziyapti endi, qizigandan endi qarasa endi ko'zi tushgandek bo'ldi. Erkin akam Qorachadan kelgan, o'zi Erkin akam buxorolik, qorong'ida juda ko'rinmaydi u odam. Kulmas agar. Ha, kulmas agar. Mushuk degan jonivor bor. Bizda Farg'onada mishiq deydi. Pishay deyishadi, har xil. Pishay deydi janubda. O'sha mushuk jonivor endi umrida 10-chi etajdan tashlab yuborsangiz ham tushib o'lmagan mushuk, endi o'sha yerda bir adashdi-de. Shunda ali narigi daraxtdan bu daraxtga o'taman dedi, orada perizatkasi bor ekan bo'ladimi shu. U perizatga u anor. U anor daraxtini ko'rgan bo'lsangiz, mevalari katta bo'lsa ham ali sochi yilib qo'ysangiz shu ketaveradi-yu. Mushuk chiriz shu o'taman dedi, tegida katta qozon bor, qaynab yotibdi. Mushuk shunday yo'lga tushdi, anor bor-u. Ho dedi, menga kelma, men ko'tara olmayman seni dedi. Yo dedi, yo men yo'lga tushib qolganman dedi. Yo iloji yo'q. Degan ovoz keldi dedi. Por bor-u. Olib sovardi anaqani o'choqni ichiga. Jim bo'lib qoldi yana. Hozir yo charchadim yo men ko'zimga ko'rindi dedi. Yo nimadir bu dedi. Ko'zingga qarasa yana jimjit. Ko'rasiz, u yoqdan svet yondi. Endi anu to'ydagilar ham uxlayotibdi-da endi. Ture, anu pishetiyu go'sh sol chekildi degan gap bo'ldi. Qora chiroy yonyapti. Qarasa, mushuk tushdi sekin, o'ziga kelyapti-yu power. Ha, mushuk tushib ketdi. Hozir to'xta, yoqdi bu yoqqa olib, anu playdi. Yo, svet qila olmayman. Endi guvoh kerak emas-da. Guvoh bor. Bundoq qarasa, endi Erkin akam ham uni ko'rdi-yu. Erkin akam sigaretdanmi kim bu dedi. Mani ko'zimga ko'rindimi yo nimadan bu yo bo'lganda voqea nima bo'lganda yo 7 sekund uzoq. Erkin akam mani ko'zimga ko'rindi shekilli, mani sigaretdanmikin, sigaretni bir o'chirib qo'ydi por. Voy dedi, mana shu bo'lmaganda go'sht sovurardim dedi. Endi guvoh kerak emas deyim unaqa joyga. Endi porlarni katta pichog'i bo'lardi-yu, mantida hali etagini ko'tarsa to'xtadi-da. Etagini ko'tarib pichog'ini olib to'g'ri Erkin akam oldiga kelib, mashdiga mundoq tirab, birovga aytsang o'ldirib yuboraman, tushundingmi? Deydi Erkin akam. Akajon, men ham berilik emasman dedi-da. To'g'ri o'tib ketdi Erkin akam ham tushungan yo'q. Por o'sh boshlandi endi.
Gehi sehra oldur deb endi orchilar boshlangadi. Bu yoqqa tushdi or tara-tara bo'lib. Ali dastroncha akalar bo'ladi-yu hasakachilar bu yoqqa. Okay, bu yoqqa deb ali siz kerak emassiz u paytda. Shunaqa haligi hasakach akalar bor. To'ydagasi ham kerak yo'q-da. Hamman taniydi ular. Ano nima-yu buxaltir qoblak. Aka ichkariga. Hammani joylaydi-da u. Kerak bo'lsa agar men dam olaydi, siz to'yingizni olib talab ham beradi u odamlar. Kim ochdi, kim qilgan ochdi? Uzoqdan porim deyoqsa. O'sh shirin chiqqan, вообще mazali, lekin bitta erginagim ikkalasi biladi. Erginagim orada bir hojatxonaga o'taman deb, o'sha tomonga o'tsa bir-biriga ko'z tushib qolar ekan de. Bunday qilar ekan, erginagimga qaradi, erginagim o'tib ketar ekan. Endi ammo o'sh zo'r bo'lgan Ahroragam Usmonov yaxshi bilas. Ochdi yaxshi ko'radi, 11 da ochdi deyapti, ertalab 6 daga ochdi. Osh topga! Osh? Osh? Yomanga doktor osh yemagin deganlar. Kechqurundan birga osh yedik-ku! Yo, menga osh yemagin dedilar-da doktor. Bor osh olib kel! Bo'ldi, siz o'zingizga olib kelaman deb endi birlagan oshni olib kelgan. Nima deydi? Ko'rmaganga halol. Men endi o'sha osh yomon bo'lgan demoqchi emasman. Avvalo Alloh-yu! Oshni olib kelsa, oshni shunaqa tiqibdi, mazali bo'lgan xudoni qudrati bilan osh. Hech kim kazalanmagan, o'lmagan ham osh ham zo'r. Erkinagam ham osh yaxshi ko'radi-yu. Sen deb turib, shunda qarasa, to'g'ri endi qolgan yog'larni quyib turgan ekan endi, osh tugagan-u. Salani bo'playman deb turib, uzlidir balat qildi-da. Ani zuq qolgan-u. Qolgan-u. Topdi. Balat qilib, skirib ketdi. Balat qilib. Hali yog' quyib o'tgan ekan. Povar ham zo'rdan balat qildi. Kerakam o'sha notada bor-u. Hali povar bor, yana tushdimi deyapti-da. Ana shuni biz konsertda ijro qilganmiz. Endi u juda qaytgan borsam, iltimos shuni aytib bering. Shu voqeasi. Bu bo'lgan voqea. Xo'p. Demak, hayotda olingan ekan. Endi vaqtimizdan unda foydalanish uchun qisqa-qisqa javob berib ketaverasiz savollarga. Murod Bozorov savol beradilar. Assalomu alaykum. Vostaga Jamshid akamga beradigan savolim shundan iboratki, juda ham shaxsiy savolingiz bu. Namoz o'qiyillarmi? Shuni aytsinlar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Namoz o'qiyman desam ham bo'laveradi. 5 vaqt qo'limdan kelgan joy o'qiyman. Namozni o'qiman degan joy yo'q, faqat o'qiyman. Imkon qadar o'qiyman. Lekin haligi takbir aytamiz, lekin nimaliki da'vogar emasmiz. To'lqinjon Mo'minov savol beradilar. Assalomu alaykum aka, Bravo jamoasiga qanday kelgansiz va unga kelishdan oldin yakkaxon chiqishlar qilarmidingiz? Javob uchun avvalda rahmat. Men yakkaxon chiqishlar qilib turardim. Qaytda endi haligi o'zim gapchi uchun to'ylarda o'rtoq borib, mana Shuhrat degan qayyum rahmatli o'tib ketdilar. Shuhrat akamni duolarini olib birga sastab bo'lib yurganmiz el yurt xizmatida. Ko'p, juda ko'p san'atkorlar bor. Jahongir akam, otajonim mana juda ko'p Aurora san'atda ichida mana Toshkentda kim bo'lsa, qaysi san'atkor bo'lsa, hammasi bilan ijod qilganmiz, hammasi bilan to'y to'kunda ko'rishganmiz. Lekin nima deydi? Yakka Bravo'ni Otabek kelib qoldi. Mirzaxolov bilan ko'rishib qoldik. Bahrom Nazarov tanishtirdi. Bahrom endi eskitdan o'rtog'im, u meni haligi gaplarimga qiziqadi. Muxlisim desam ham bo'ladi u. Voy mazza qiladi. Keyin otaj bizni Andijonlik Otabek taniysizmi? Dedi, hech gaplashmaganman shu milliondagi bola bilan desam. Zo'r o'rtog'im bo'ladi, tanishtiraman deb bitta joyda ujin qildikda, zo'r bola endi Otabek bilan ham gaplashgan, bir gaplashsin. U ham daryo, o'zimizni Andijonlik, u ham aka, makelin to'tirinta deb u ham daryo. O'zi palom odam daryo bo'ladi-yu, haligi emasda. Aka dedi, endi alohida bo'lib chiqdik. O'zi ikkita akaman deb bitta bo'lib qoluvdi. Pashta endi hammasi zo'rlar edi millionda. Uni bemalol ikkiga bo'lsa, bemalol bu yog'i ham olib ketaveradi, bu ham hozirgacha shunaqa. Zo'r, ikkalasi ham ahli, hech qanaqa bir narsadan bir ro'molcha talashib ajramagan. Davron Kabulov. Privest qilaman. Zo'r ideyachi, zo'r, zo'r taktikasi zo'r. Mana bu yoqda Bravo alohida o'p qoldi. Endi aka nima qilamiz? Qarasam endi ular eski qavizachi, eski jamoa, birontasi teatrangizda o'qimagan. Hammasi men o'shanga qoyil qolaman. Aviatsionniy, avtodorojniy,
ishlashlar, harakatlar, temp juda tez. Endi ular bilan birlaman ishlashim uchun ularga ko'nishim kerak. Endi biz gapchimizda baribir. Ular tempi tez. Keyin akadada nima qilsak bo'ladi yo'di. Men aytdimki, meni o'zimdan kelib chiqib, men shu o'zimni shevada bir narsa tayyorlayman. Bo'lmasam birinchi chiqishimiz akada dedi. Smotri dedim. Keyin yozdim. Assalomu alaykum efirda oha bobo. Boshqasiga suddovolstvo to'begam rozi. Hammasiga chiqishimga. Shu zo'r narsa qilaylik. 1 sekund bo'lsin o'sha. Lekin zo'r bo'lsin. Keyingi konsertda 1 sekundga bo'lsa ham o'sha aka chiqsin degan fikr bo'lsin. Degan o'zimda shunaqa bo'ldi. Chunki uni har bittasiga chiqish uchun ular bilan temp o'zimiz, luchiman o'zim ishimni qilay. Hamma ular chunki ishlab kelgan bular. Voy, voy chempion bo'lgan bolalar. Tempo, aka temp tushib ketmasin. Aka muxlislari ham bir xil ekan. Tushunyaptim, tushunmayman. Va! Va! Ana o'shandan keyin menda paydo bo'ldi konsert qo'yish. Demak, meni o'zim men qabul qilishar ekan degan fikr keldi. O'shandan keyin paydo bo'ldi, to'xta dedim. Demak dedim, buni dedim, sal chiroyli qilib boshqa gaplar bilan beraylik. Kelinjam shu o'rinda bitta o'rinlikmi, o'rinsiz bitta savol berib ketaman. Siz o'tirdingiz, billa o'shin qildingiz, sizga shu taklif bo'ldi. Ertalab turdingiz, yana sizga telefon bo'ldi, qo'ng'iroq. Ko'tarsangiz, Doran Kabulov million jamoasi taklif qildi. Nima qilardingiz? Bir payt ikkita taklif bo'lsa. Yo'q. Nega? Bravo. Sabiyan bo'lardi. Yo'q, taklif bir xil. Siz xohlagan repertuaringizni qilishingizga imkon berilyapti. Nima qilardingiz shu tanlov baravar bo'lib qolsa? Birinchi kim bilan gaplashgan bo'lsam shuday. Shu tanlov bilan. Xo'p, tushunarli. Keyingi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum Cho'tki TV. Kamchida kamga bitta savolim bor. Surxonchada kamida 5 minut bo'lsa ham gapira olasizmi? Qiziqyapman. Hech qachon gapirmagan ekanlar debdilar. Abbos. Marhamat Abbosga javob. Endi Abbosjon bor-ku, bizlar endi ko'p Surxondaryoda bo'lganmiz-da, Surxondaryoda. Surxondaryoda, Dayroda mana ani ko'rsatib bor-ku, oti nima edi? Lada bilan birga bordik-ku, Sirli O'zbekiston. O'sha yerda anaqada bo'ldik. Oti nima edi? Sho'rchida bo'ldik Surxondaryoda. Surxondaryoni shunday katta-katta rayonlarda bo'ldik degan. Ani nimasi bor? Uzuni bor, keyin ichkari tog'lar. Dashnobod. Voy. Endi shinni g'aram qildi. Demak, gapira olinglar o'rtoqlar, mana spot. Yo'llar shinni g'aram qildi. Uzoq bor-ku. Kichamchi keyingi savolga o'tamiz. Ko'p savollar bor. Farhod Umarovdan assalomu alaykum Abdostiga shu savolni bering. Musoqon Nurmatovga aloqalari bormi, yo'qmi? Etsalar iloji bo'lsa, G'ayrat Usmonov chaqiring dedilar. G'ayrat Usmonov chaqiramiz. Musoqon Nurmatovga aloqangiz bormi? Yo'q. Demak, qarindosh unaqa emas. Yo'q. Xo'p. Jamshid Normatov Andijon shevasini boplinglar, o'xshatib bersinlar, iltimos kutamiz. Jamshidbek Turg'unovdan kelibdi savol. Jamshidbek Turg'unov aka, darsdagi adashganmiz. Aka, qayerdasiz? Andijonni qayerdansiz? Andijon meni qayerdan joyim bo'ladi. Aka, makalaring. Toshkentda bo'lsangiz, Toshkentda, Andijonda bo'lsangiz, Andijonda. Bemalol xatirjam. Qo'qqan bo'yergan oshina oshingizni tamom. Keyingi savol Muslim Mediadan keldi. Islomda siz qilayotgan ishingiz harom ekanligini bilasizmi? Oh. Endi mana shu savol bilan biz va'da berganmiz, jami xafa bo'lmaysiz. O'zi harommi, halolmi nima deb o'ylaysiz? Mana tushunishim bo'yicha aka, faqat Allohni zikr qilib, Allohni o'ylab, insonni dilini og'ritmasdan mana Sheral aka ham ustozimiz ham men bu odamni bironta joyda bir turunga ko'tarib, bironta joyda bir sigaret, bironta joyda ko'rmaganmiz ustozni. Endi men o'zimga o'zim padvo chiqarsam, ustozlar turibdi-yu. Men o'zimga o'zim hali endi hali hamma narsalarni joy-joyida qilib olib, san'atni tashlash shunaqa bir tavba qilmay, endi hozirgi nimalarga yetmoqchi emasman. Bo'lsa boshidan yig'ishtirish kerak edi. Yoki bu kasb tanlamaslik kerak edi. Halol haromligiga 100% javob bera olmayman. Endi aka, uni men faqat yaratgan. Endi rizqni qarang, o'ylang, rizqni Xudoim taolo shuna qilib bergan ekan, endi o'ylab turibman, o'g'irlamayapman. Bilyapman, shu tobi anaqa emas, bunaqa emas, manaqa emas. Masalan, dayus emasmiz, Xudoga shukr. Endi shu gapirib olyapman-da, endi shu pulda aka, gapchilik qilib. Bu shaqodini qo'zdimayapsiz. Vallohu alam. Allohu alam. Eng zo'r javob. Xo'p. Qarang, hozir 2-3 marta sharoit jo'rab ustozni ta'kidlab o'tdingiz. Internetda faolmisiz?
Bor mana. İnternette bugün aynen şu günün mavzusuna, şu ay, şu haftanın mavzusuna aylanıp durdu. Başka sanatkarlarımızdan fikir bilirse şey yaptı. Sancay bilen, Şeral Cüreyim farzantlar ortasındaki gelişme uçuluk kazdır bana da. Kuşuk talaş diyemiz mi buna? Yok ki, ben kuşuğum, ben otam kuşuğum. Bana şu mavzuge fikiriz, halis anla. Sancay, akamız, uyum yaş kutu akayken. Şirakem kaysı koşuktu kervan kurdum da. Kervan kurdum tüyalar. Yok, bir iki taşlar içken. Nar tüyada beni yorum özlep keyler. Vrodi bi icranı çırayli, zor, kanakadır bir yol. Sence bu söz mesti. Karin eğer bunu kervan kurdum az başka söz bulmam yereken bu. Bu derece. Çünkü yap söz. Bu derece. Ya. Demek bu üstelik faydalanıyor bu saçı. Yirdi. Şimdi kervan kurdum, tiyaları Google'ye şunu da kırıp kirelik. Kemi 90. 2003 yıl ayıtlı gençliğe mesle kervan kurdum. Kaçıdan beri bilir? Anca bu ya. Upeyt'te sence ne yaş idi? O şey yaş diyem hürmet kısın. Bu kervan kurdum da şeyleken bir çıkana kadar tehnike bulmakken payt'te yazıp aldım mı? Buna kadar hazır gidiyorum. Da bası yazıp koyup oldu. Ertek isim. Kımastan yürüp hayalları bilen. Cide. Bola değil mi? Tıkkan bola yok. Kanan kılıp indi. Anette bir tanesi bola izi. Gacı yatsa. Ben erkeği bulup. Aytaman ki. Maşı gapçılık bulup. Kansertimde. Kansert kıyken kansertimde. Dip yaparsam hata bulup. Kansertimizi. Kurup. Aytseyler eğer. Bro kıyken yaptı. Bro narsasını alıp. Kale kıldım. Kereymez ki. Hiç kayıttı bir odun arzasını etmezdi ki imkan kadar hareket kılamam. Bir anda bir hacı boyu ki hem narsalarına hem tekmezden etrafı da yürümeliyken iminle işi ya kofiyeni ya ki bir narsanı alıp çıkmış işte faiz alıp neme gereği var bir odun arzasını alıp çıkıp neme gereği var. Demin makulamıyız. Vufşim makulam. Bana şu mavzu boştan gelmek komentar yazmakçı bu gölü. Ben kuulamakçı bulmadım. Şereke doğrusu kup İslam yanı için bunu takilde buttum. Yana bir maddede ben negatif yazmayalım. Bize halis fikirleştik bu mavzuda. Bana bu yüge ki sancayı tutuyorken uslubu makul edemezken. Siz geçe. Ana şu hakkı diyorsun. Mişe Nazar'dan soğal kepti. Assalamu aleyküm çötki tevege amat. Soğalim en ağır kuningiz bulgen mi? İyi. Dostingiz sotgen mi? Yok siz. Hayırlık kılgen misiniz? Cevap için olduğuna rahmet. Ağır günüm ben şu en hayatımda ağır günüm şu 2020 yıl yine mücalim. Mücalim. Çiçkan yılı büyül mücalim. Kızılköy'le ile kızılçım uzdu ırımı bana geldim. Şuna kadar kılıp büyül yürastin de mücaliz eken de yadası. Polvanım büyül mücaliz otanım. Gel dua kılı yürüdü bana. En ağır gün benimce astagfirullah. Endi bundan og'ir kun bo'lmasa kerak. Endi boshimdan o'tgan ekan. Men ham rosa birinchi marta uylanganman men ham. Birinchi xotinim ham olamdan o'tgan ekan meni. Jigar sirrozi bilan o'tib qolgan. Tug'magan farzand bo'lmagan. Dildora Parpiyeva. Endi qarindoshlar kimdir ko'radi baribir. Opalari bor, singillari bor, ko'radi baribir. Tobada ko'rib qolsa Dildora daqa, o'sha birinchi ayolim daqa. Belki hozir xotinim ham bu darajada mana gaplarimni eshitmagan mendan bu gaplarni. Balki endi ertaga o'zi ham nima dediki mani yerim deb ko'radi-yu. Men uni o'zi ham biladi. Lekin bu gapimni eshitmagan hayotida Dildora daqa odobli qiz, rahmatli birinchi xotinim daqa hayoli, iboli o'qigan, qizil diplomga institutni bitirgan qiz menimcha yo'q. Iffat, hayo, ibo. Zo'r hammasi. Umr qisqa o'tib ketdi. Ana shu ham mening eng og'ir kunlarimdan biri bo'lgan. Uni ham o'z qo'limlarim bilan ko'mganman chunki ularning uyida erkak bo'lmagan. Dadasi yosh katta, qaynatam umrlari uzoq bizning qahramonlarga hozir hayotlar. Akukasi bo'lmagan. Endi erkak kishi kirish kerak-ku qabr ichiga. Yaqin kirish kerak. Masalan, adangiz bo'lsa o'g'li kirish kerak masalan. Astagfirullah, hech kim o'g'lini ko'mmasin. Endi uni ko'mish kerak. Endi ota endi o'g'lini ko'mish og'ir. Deyim böyle kızını. Sudovostva. Kendi işini ben kiremem. Vay. Ana hizmetimi kıyken. Yaş utup gitti. Ben hiç kanada vay. Bir şapala kurmayayım ben. Uruşuyum halamıyım. Urmayayım benim hazır gayi alınmayayım başka.
Yaxshi yashilik aka. Mana shuncha berilar ekan umr. Qo'rmanlik mana mart odammi javob bo'ldi. Kelin siz ham to'g'ri tushunasiz. Oqqoq qorani qora dedilar. Sizdan oldingi ayollar ham sizni ham hurmatingiz joyi barakali to'g'ri qabul qilasiz. Xo'p, butun hayotingiz davomidagi juda bir katta darajadagi orzuingiz nimaligini so'rashibdi. Amirjon Ashrapov so'rabdi. Katta orzular nima? So'rayinchi javob uchun oldindan rahmat bilan. Orzuingiz bormi? Eng katta orzuim 5 vaqt ibodatga to'liq o'tib ketish. Xudodan so'rayveraman, insob so'rayveraman, insob so'rayveraman, bir kun uxlab qolaman, bir kun esimdan chiqib qoladi, lekin niyatimda, yuragimda shu ibodatga o'tib olsam-da. Niyatingizga yeting ilohim. Doston Ochilov savobiyatlar. Assalomu alaykum chotki tavo muxlislariga. Jamshidagi sizga savol. Nega armaniga o'xshaydi? Mit ismila Jamshidagi. Parvardigor yaratgan bo'lsa endi. Millatimiz mit ismi. Bilmayman endi hali bir 7-chi avlodim bir urush-urushlarda ota bobom kimdir sho'xlik qilib, kimdir almashib qo'ygan bo'lsa, lekin alhamdulillah va salat. Majjullarni nima qilmaylik? Demoqchimanki, nodishga yomon gapirmayapsiz-ku. Jaliga chuqurlashib yubormaylik. Yo'q, nimaga? Nimalar qilib? Yo'q, hammasi joyida. Bizda kesilmaydi ishlar degan qatdan. Endi hali yomon gapirmayapsiz-ku. Anaqa qilib yubormaylik. Suralarni ham aqlli, aqlli deb yubormaylik. Shunaqa ja, aqlli yo'q. Juda ham aqlli bola emas o'zi bu, lekin aqlli berib. Yo'q, hech gap yo'q. 6 kira 6 yo'q, 38. Ana, o'rtalarmi biz Ahmola bilan intervyu qilamiz. Shunaqa. Xo'p, assalomu alaykum Chotki TV mehmoningiz Paradis. Siz aytdingiz, Paradis ekansiz. Savol, hozirgi kunda qiziqchi jamoalar guruhpa, ya'ni o'z ichida ko'p san'at ham kinoga o'xshab o'ladimi deyaptilar. Bu san'at ham uzr. Bu san'at ham deyapti. Bu san'at ham qiziqchilik san'ati ham kinoga o'xshab o'ladimi deyaptilar. Yo'q. Guruhlar ko'payib ketdi degan ma'noda. Yo'q, yo'q. Mama Albib Albabaga javob berasiz. Ha, o'sha mama papaga demoqchi bo'lgan javobimiz shundaki, mana buni million jamoasi ham, bravo jamoasi ham vaqtinchaligini o'zi biladi. O'zlari juda ham yaxshi biladi, chunki endi baribir yosh o'tgan sayin ular ham kimgadir bo'shatib beradi. Lekin men o'ylaymanki, qiziqchilikda yakkaxonda yaxshi fayz olib, yaxshi gaplarni gapirsangiz, Hojiboyga ham o'lguncha gapirdilar. Mana Mirzibeyga ham hozirgacha gapirilar umrlari uzoqmiz. Optaga ham o'lguncha gapirdilar. Ulug' Abdurazzoq savol beradi. Assalomu alaykum Jamshidagi shevada yoradilar. Hazillari iloji bo'lsa bitta eshitinglar. Ashnaqa hazillardan Chotki TV ijodkorlariga ishlariga omad tilayman. Aka! Anjon bitta sirda ochaman, sirmas bu, hamma biladi. Bilmaganlar bilib olsin deyman. Anjonda manaman degan sentri ham men deydi. Agar men dedim u anjonlik emas. Shuni hali bilib olamiz-da, hali anjon sentri ham, sentrlar mana masalan Qo'qon shahar men deydi-da. Biz mana u rayonlar shu men bor, har xil men. Farg'onada ham men, lekin anjon viloyati bo'yicha u cheti ham, bu cheti ham sentri hech qatta men yo'q. Hammasi men. Faqat men, men qaray, menki, sentri ham, eng tsumbi ichida tug'ilgan ham men deb gapiradi anjonda. Chunki shunaqa tili chiqqan. Shevat shunaqa. Namanganimiz. Men yana bitta narsani aytib o'tib ketaman shu jumladan aka. Hurmatli namanganlik, bizni ko'rib turgan do'stlar. Haligi kommentariyalarda o'qib qolaman. Tanib-tanimay, har xil so'kib yoki boshqa qilib yozishadi namanganliklar ustidan. Mana endi gapiradigan payt kelyapti. Gapiring. Namanganliklar ustidan u deyapsiz, sizni o'qilyapmiz, bu qilyapmiz. Hurmatli namanganliklar, xolis Alloh guvoh. Iltimos chetini qirqmang aka. Yaxshi ko'raman. Erkak emasman agar bironta namanganliklardan birontasi yomonlik qilmagan menga. Faqat yaxshi ko'raman. Faqat bitta narsani to'g'ri tushuninglik. Men bitta Namangan haqida gapirmayman. Buxoro, Andijon, hamma ko'z oldingizga kelgan hamma shevada gapiraman. Hech qaysi bittasi telefon qilib, "Mayaqari, qattasansan" demagan. Bitta shu gapchini gapini ko'taringlar iltimos. Namangandan deyshtdi. Ha, bitta shu gapchilarda gapini, qiziqchilar gapini ko'taringlik. Men yomon gap gapirmaganman. Namangan shevasi gapirgan ish. Namangan shevada gapirgan. Undan tashqari Anjon gapirgansiz. Ha, Buxoro gapirgansiz. Ana nimaga Anjonga og'ir botgan? Endi shunaqa joy borki, aka oshirib yuborgansiz, bo'rttirib yuborgansiz degan joyda. Hammasini ham bo'rttirdingiz. O'zi san'at o'rtali bo'rttirishdan iborat. Bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi, u bachkana bo'lib qoladi. Agar xafa bo'lgan bo'lsanglar, uzr so'raganim, haligi nima deydi? Xohlagansizlar, men
uzr so'rash ish emas, lekin yuragidan so'rash ish bu. Men yuragimdan uzr so'rayman. Dilinglarga og'ir botgan bo'lsa, nimani gapi bor-da? Charlie Chaplinni. Birovni xursand qilaman deb, birovni dilini og'ritib qo'ymagin degan. Birovni xursand qilamiz, birovni dilini og'ritib qo'yish yo'q. Yaxshi ko'ramiz samimiylik bilan. Assalomu alaykum voy asal okam mana qolasiz. Chechchemedingizmi? Desam qatti ko'rgansiz asal oka degani. Aytmas balki. Balki bunaqa demas. Balki bunaqa emasdir. Lekin men Namanganlik eng toza Namanganlik o'rtog'im mana ha qolasiz. Voy asal okam mana qolasiz deganini eshitib qolganman men. Erkalab aytgandi. Demak hayotda olganlar. Olganman de, men o'zimdan toqqa deb tug'olmaganman. Endi bo'rttirish, endi bu san'atkorning ishi. Oshirib yuborish mangutli emasman. Namanganlik emasman. Lekin bilib olinglar, mana shu joy aylansa ham mayli, Namanganliklar yaxshi ko'raman. Namangandanman. Omadbek Jamoliddinov, assalomu alaykum do'st aka va Jamshid aka, savolim yo'q, lekin iltimosim bor. Bitta Namangancha shevada yangisidan eshitinglar. Oldindan rahmat. Moskvadan akalar. Haliga buni konsertda ham aytganman. Moskvalik do'stimiz, ilohim tanjoningiz sog' bo'lsin. Qayerda yurgan bo'lsangiz ham, Xudoning o'zi panohida asrasin ilohim. Omadbek ismlar. Omadbek. Ilohim tanjoningiz sog' bo'lsin, omad yor bo'lsin ilohim. Haliga Namanganliklardagi tadbirkor, qarang-da endi, Namanganliklar mana xafa bo'ldi dedimi u? Endi yaxshi joylarni eshitishmaydi-da. Voy, Namangandaqa tadbirkori yo'q. Konsertda ham aytilgan. 1.5 millionta promotor turibdi. Mayli, nima, endi 1.5 millionta odam ko'rgan bo'lsa ham. Namanganliklardagi tadbirkori yo'q. Assalomu alaykum, qolasizmi? Chechchemadingizmi? Mazza qilasiz. Hech qachon urushmaydi. Haliga Toshkentda ko'rishib qolib, tadbirkorlar ham ja alohida nima bo'lib ketgan? Komanda bo'lgan. Komanda bo'lib ketishgan. Endi hali kursdoshlar, bittasi Jizzaxlik, bittasi Qashqadaryolik, Toshkentlik, Namanganlik hammasi blatnoy bo'lib ketgan shohxonada o'tiribmiz, alohida 64-chi xonada qatta zallik yo'vasallam, ana yettiman vodiylilarni ham hammasidan. Hamma to'planishibdi. O'tirsa o'sha Omadbekka, Latifa Namangan. Oxiri Toshkentlik o'rtaga kirib ketdi. Qattan kelsang, boz aeroportdan tushdim Italiyadan kelganman. Uy malades, nima qilding? Bitta pidjaga oldim. Yo'q oldim. Mana shu pidjaga qanchaga olding? Bunimi? Qatashmasam 1200 dollarga oldim. Italiyadan oldim. Uzoq odam bitta Namanganlik o'rtog'imiz o'tirgan ekan. Oka Eldavos mantiqqanmi uni debdi. Nimaga santi kelsam buni? Men Italiyadan olib keldim. Mana brendlari ham turib. Oka, mantiqqanmi? Ishamasangiz astrin ichini yoring, ichida ayibxon degan yozuv bor. Bizdan eksport qilishib Italiyaniki bu deb sotyapti. Namangandikini. Ishoning. Nimaga biz uju men haligi Turkiyaga borganda mashta olmasa u yoqqa borib kelamiz qimmatga. O'shanchimi uju? Nimaga telefon qilaman? Namanganlik nimaga? Ukamiz bor. O'shanga telefon qilaman. Uka kasib, oka keling dedi. Men hammasini o'sha yerdan olganman Namanganliklar. Hammasini tuflimgacha. Namanganliklar, ya prevest qilaman. U yoqqa endi o'zingizlar bilasizlar, Alloh guvoh. Ummati Muhammad degan nik ostida juda ham chiroyli nik ekan, savob berdilar. Salom alaykumdan so'ng berganlar. Erkin Vohidovning she'rlarini shev orqali ijro qilganingizda muammolarga duch kelganmisiz deb turadi. Ketidan Marg'ilonda janjal bo'lgan ekan. Shu rostmi? Rost. Bo'lmagan, janjal bo'lmagan. Bo'lidi degan. Surishtiruv bo'lgan. Xo'p, Anvarjon Xo'jamov savob berdilar. Realmi, Barsami? Real. Umuman o'zbek futboli haqida, darajasi haqida qanday fikrdasiz? Qanaqa qaraysiz deb turasiz ularning o'zlari? Yevropadagilar bizni futbolni ko'rib, nima esizlar? Sekinlashtirib ko'rasizlar derkanda. Sekinlashtirmayapmiz, premyer efir oz bo'lyapti desangiz ham. Sal tempini tezlashtirishni iloji yo'qmi? Konechno, endi ular endi aka, men solishtirishga jinni ham solishtira olmaydi. Uni o'zlari ham bilishadi. Futbolchilarimiz yomon demoqchi emasman. Yevropa, yes, Yevropa aka. Xo'p. Asadbek Shokirov savol beradilar. Jamshid Normatovga qiziq savol. Alkor kompaniyasiga pul tikib qanchaga uxlagani? Nima deganlar? Mana fidoi hamkorlardan Alkor deb boy qilganlardan mana bitta o'zlari o'tiribdilar mana. Asadbek Shokirov ketdi. Ha, ko'p emas. Shu endi haligi yigit kishi hamma narsa, men o'zi Alkor o'sha o'zi vodiydan chiqdi. Bu variant bilmayman, Toshkentda ko'rmadim lekin. Vodiydan chiqdi, endi orqa-orqa taziya bo'lib qoldi-yu. Endi o'sha yerda yurishga to'g'ri keldi.
ishonishga majbur bo'ldim. Chunki bir marta ishonmadim, ikki marta ishonmadim, uch marta ishonmadim. To'rinchisida ishondim. Chunki men 2 oydan bir kelayotgan bo'lsam, 2 oydan bir u daromadda-da, i yana patvolari ham bor. Investitsiya. Biz kimgadir yordam beryapmiz, biz pul tikyapmiz, biz o'sha pulimizga yarasha bizga pul berishyapti. O'zlarcha yozib olishgan. Qanchaga uxlagansiz? Savol shunday edi. 10 ming. Yo'q, yo'q, yarim. 5 ming atrofida. 5 minglarga uxlagan ekanlar, hali yana 10 mingga 5 ming bor. Qaytib bu 4 ta yemayman. 4, xo'p. Bitta yigitga tilak bildirib qo'yishingiz men shaxsan iltimos qilaman. Nimagaki, bular juda ham agressiv holatda yozibdilar. Men bergan savollarini bittasini ham bermaysiz. Aka, nima foydasi bor savol berganimni debdilar. Savol bermaganlar, lekin shu e'tiroz bildirgan kelin siz nomini mehmon nomidan iltimos qilaman. Chiroyli tilak bildirib qo'yinglar. Abduvohid Qambarovga tilak bildirib qo'ying. Abduvohid. Abduvohid, qarang, juda chiroyli ismingiz bor ekan. Hech kimdan xafa qoldirib olgan ekanmisiz-da? Hech kimdan xafa bo'lmang, Abduvohid. Siz xafa bo'lsangiz bo'lmaydi. Siz faqat xursand yuring. Nima qilasiz xafa bo'lib, xursand bo'lib yuring. Hayotda faqat xursand bo'lib yurish kerak ekan. Kulib yurish kerak ekan. Yurakka sig'yaptimi? Aka, kulish ham hammani yuragiga sig'avermaydi. Ana shu kuldingmi? Biling, o'sha odam xotirjam. Yuragiga sig'ayapti. Shahzod Zokirov savol beryaptilar. Menimcha bu inson O'zbek shou biznesdan sal xabarlari yo'qmi yoki men adashyapman, siz qo'shiq ham aytasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Jonli ijro qo'shiq bo'lsin dedilar. Yo'q, qo'shiqda haliga di aytib beraymi? Desak unchunchasini yaxshi aytamiz. Davogar emasmiz. Pronto bir yaxshi bo'lgan qo'shiqni xirgaga qo'yaman. Gaplar yerda qolmasin. Ozgina. Qarang, men qiziqchidan men hech qachon qo'shiq so'ramagandim. Bugun savolli hurmati Sohidjon Zokirovni, Shahzodjon Zokirovni iltimos etmoqchi. Bitta jonli qo'shiq debdilar. Ayta olasizmi? Bir ayol bor yer yuzida. O'sha mening onam bo'ladi dedim. Bir ayol bor yer yuzida. O'sha mening onam bo'ladi dedim. Duo bordur har bir so'zida. Ana shu inson bizning onamiz bo'ladi. Bir ko'zida kulgan, birisida yig'lagan. Bir ko'zida tabassum har dam. Bir ko'zida g'amni yashirgan. Goh shodam, goh ko'ngli kamay. Ana shu inson bizning mehribon onajonimiz bo'ladi. Endaligi aytayapman-ku. Bugunga kelibdi endi. Bahonani kerak yo'q. Xo'p. Nurxon Ahrolova savol beryaptilar. Endi bu savol, bu taklif, bu talab o'rinli. Assalomu alaykum. Bitta chotki latif etib bersalar deyaptilar. Mana endi manzilli bo'ldi. Shu emas, latif. Anekdot. Aliga. Hozirgi zamonaviy kitob o'qitish. Hozir bolalarga kitob qana o'qitishni ham bilmaysiz. Ha, aytgancha homiyimiz Booknomi kompaniyasi intensive audio kurslari. Bular bugun shunday yangi yil sovg'alarini tikishgan 15 ta Nexia 3, 2 ta Malibu, shu o'rinda aytib o'tamiz va sizlar bunga a'zo bo'lishingiz kerak bo'ladi. 3 ta w.uz booknomi.uz ga. Ana shu odam kim? Qaysi odam? Ana shu pul berib o'qitadigan odam kim? Qarang, kitob o'qish uchun pul ham beryapti. Hali sovg'alar ham qiziqtirishyapti. Maqsad mana uni o'qa, maqsad tagida shu yotibdimi? Qarang, zamonaviy kitob o'qitishlar. Bitta odam ham xuddi shuna qilib qizim debdi. Mana shu kitobni o'qing debdi. 100 dollar pul beraman. Faqat kitob o'qing degan ekan. Hali qizga ham pul zarurlar ekan. Xo'p bo'ladi dadajon deb kirib. Abeddan keyin siraz dadajon mana kitobni o'qib bo'ldim. 100 dollar bering. Qizim debdi, ha desa. Kitobni o'qimabsiz debdi. Yo'q, o'qidim dada desa. O'qimabsiz debdi. O'qidim dada desa. Ha, o'qiganingiz ichidan 100 dollar olardingiz. Chiroyli. Yana savol boyagi mavzuga qaytishibdi, unga ham to'g'ri javob berib ketasiz. Muzaffar Sadiqov, namanganliklarni prikol qilgansiz, o'sha uchun urushganmi, urushgani rostmi sizga? Yo'q, namanganliklar birontasi даже telefon qilib, даже yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Men undan oldin qarang-da endi mana shu telefon chiqdi, baland chiqdi dedi-yu Abdulla aka. Qashqadaryo haqida anekdotimni ham bilarmidingiz? Aytib o'ting. Yo'q, aytmayman men. U telefonga u Qashqadaryo akamni tug'ilgan kunida
Uski kuruk. Uski kurukda unga hazilomiz qilib etilgan anekdot. Lekin haligi telefonga chiqib ketib qoldi. Men sirasi borib o'chirdi. O'rtoqlar, ey, unaqmaylar. Men iboyimiz bor, hayoyimiz bor. Qashqadaryoli mehribonlarim bor, qadirdonlarim bor. Biror birini yuragiga qattiq tegib ketmasin. Iminnoy Qashqadaryo haqida etilmagan bu nima? Anekdot. Bu o'rtog'imga hazil qilib aytuvdim. Endi uni videoga olgan odam ham rahmatli yosh katta odamni o'lib ketdi. O'sha odam videoga olgan odam ham. Demoqchimanki, anekdot bir o'sha anekdot ham chiqib ketdi. 9 mingta prosmotr 10 yil oldin aka, 9 millionta prosmotr menda bo'lgan. Yomon tarqagan. Hamma va, lekin bironta zo'r tushungan Qashqadaryo. Lekin u yerda yomon bo'lmaganda ko'plik ma'nosini bildirgan edi. Hozirgi yumurda 70-70 deyapmiz-ku. Ko'plik ma'nosini bildirgan. Endi bu anekdot-ku. Normal Putin haqida anekdotdi. Aytib berishyapti, Putinni oldida aytijayapti yana. Xafa bo'lishmayapti-ku. Endi xafa bo'lsanglar bo'lmaydi. Lekin men shuning uchun yaxshi ko'raman. Bironta odam telefon qilib, "Menga qara, qattasan" demagan. To'g'ri tushungan. Demak, qabul qilgan. Xo'p. Salom, hayotda maqsadingiz nima? Shu jamoadan ishlab topgan pulingiz yetadimi oilangizning xarajatiga? Faqat to'g'risini ayting. Rahmat deb tilar Shahnoza Shermatova. Yetadi, конечно. Endi pul topas. Jamoada ishtirok etilgandan keyin olinadigan gonorariz. Jamoada konsert o'tdi. Konsert o'tdi. Men konsertda qarang, o'sha qilgan nido degan she'rni ozgina ijro qildim. Xalq bravodagimi? Men chiqqanimni bilmay qolgan bo'lishi ham mumkin edi. Demak, bilyaptimi, chiqyaptimi? O'rningiz qo'yib ketgansiz. O'rnim bor. Endi o'yling vijdonan, Otabek, manikidan berib yuboring yoki Umidaga manikidan ham berib yuboring. Qaysi bet bilan so'rayman? O'zi berganmi? Mehnatim bilan. O'zi bergan. Nech bor? Yo, ular menga siz hozir buni aytsangiz, ularni yerga urib qo'ymaysiz. Yo, yo, ular meni konsertimga yordam bergan aka. Puldan. Ha, yo'q. Konsert men pulim. Xizmat haqqiga shunaqa qilib rachot qilingan. Chunki nima deydi? Lekin bir katta bo'ldi, tushundim men sizga. Bir kattani gapiga kir, bir kichikni gapiga kir degan. Tushundim. Bir mendan kichik ularga yordam bergansiz, ular sizga yordam bergan. Shunaqa. Buni tushundim. To'yga ish bilan chiqasiz. To'yga endi Toshkentda aka, Toshkentda. Alo, telefon. Jamshidjon, men o'sha nidoshingizni eshitganman. Qo'y haqida eshitganman. Mana ko'pchilik muxlis yozyapti anekdotlaringizni, nom-nom aytyapti. Men to'y qilmayman. Nech pul deysiz? O'rta olib borishga 200 dollardan kamiga boraman. Qiziqchilikka. Qiziqchilikka 100 dollarga boraman. Xo'p, viloyatlariga. Vohaga joyiga qarab aka. Qashqadaryo. Joyiga qarab. Qashqadaryo. Qiziqchilikka necha minut daqiqa ushlab tura olasiz davrani? Necha 1 soat, yarim soat qiziqchilik qilib. Narxi. Behijon. Yo, yarim soat narxi. Qashqadaryo. Aka, Qashqadaryoga agar menga assalomu alaykum, yaxshimisiz, qandaysiz, siz nimamisiz yoki kimlargadir chiqib aytadigan bo'lsa, kam 600 dollarga boraman aka. Xo'p. Endi men sizga bitta narsa aytaman. Mana bizlar kelishib olmaganmiz hozir. Mana syomka bo'yapti o'rtada, bu kesilmaydigan deganmiz. Namanganliklar xafa bo'lib qolgan ekan sizdan. Mana shu intervyuni ko'rgandan keyin birinchi namanganlik odam telefon qilsa, tekinga borib bera olasizmi? Mana shu sizdan xafa bo'lishgani uchun butun namanganliklar uchun birinchi mana shu intervyudan keyin sizga qo'ng'iroq qilgan odam namanganlikka tekinga borib xizmat qilib berasiz. Uchtasiga. С удовольствием. Namanganlikning ishtiyla 3 tasiga mana shu intervyudan so'ng qo'ng'iroq qilsanglar, xizmat qilib berish tekinga boradi, xizmat berib, o'zingizni qistirib olasizlar. Rahmat. Xo'p, keyingi savolimiz. Bostaga siz ham yaxshi vositachi bo'layapsiz. Nega? Xalq bilan nimani o'rtasidagi nimani siz ochyapsiz-da? Lekin nima deydi? Bu tekinga emas. Agar namanganliklar mabodo etsa tekinga borib berasiz, lekin o'tdan tushgan tushimdan atab ketasiz menga ham. Mayli. Abduaziz Abdurashidovdan kelgan savol. Assalomu alaykum, Jamshid Xo'ja aka. Sizdan bitta iltimos. Savolim shundan iborat. Siz uchun gaz, svet nima? Hazilomiz javobingizni kutamiz dedim. Gaz bilan suv, svet bular endi qudanda o'lib ketdi. Keyin DJ paydo bo'ldi deydi-yu. Keyingi savolga o'tamiz. Azizbek Fozuljonov. Assalomu alaykum, Chotki TV'ning chotki ijodkorlari. Hurmat qilamiz hammanglarni. Abdosta aka, Jamshid aka, Normatovga. Qiziqchilik maydonida hujumchimilar yoki himoyachimilar? Javobchi oldindan rahmat. To'pni o'tkazib yubormasak bo'ldi, maqsad shu, teshilib qolmasak bo'ldi. Demak, nima deb nomli so'zingiz qiziqchilik maydonida hujumchimi, himoyachimi? Ijrochi, jangchi, hujumchi.
Hujumchi, xo'p. Hujumchi. Abror Toshpulatov, assalomu alaykum, chotkita va iltimos savollarimni o'qing, doim o'qimaysiz, iltimos tuli, xo'p dedim. O'qiyman. Abrorjon, savollari shuki, jamoada ijod qilishlik yoqadimi sizga yoki yakkaxonmi deb savol beribdilar. Ha, konechno, yakkaxon. Tushunarli. Keyingi savol. Hayot Muhammedov savol beryotdi. Jamshid aka, tasavvur qiling, agar siz biron-bir viloyatga hokim bo'lib qolsangiz, birinchi bo'lib nimaga e'tibor bergan bo'lardingiz? Gazga, svetga, ko'mir va gaz balonga, hozirgi hokimlar kabi o'tin va tezakka. Endi hokim bo'lib qolganimda shu ota bobom qilganman, o'sha hokimlar qilgan shu gaz, svet. Ha, nima ham zo'r javob berdi shunga ham. Mirkomil milliondagi. Hokim bo'lib qolsangiz nima qilardingiz? Uydagi hamma pullarni gaz, svet, suvni hamma pullarni olib chiqib joyiga qaytarib qo'yib qo'ygan bo'lardim-da. Siz hokim bo'lganingizda nima qilardingiz? Men hokim bo'lganimda birinchi o'rinda shu o'sha hozirgi muammo, shu gaz bilan svetigacha qattiq e'tibor bergan bo'lardim. Rostdan ham qiyin aka, gapirish oson, svet chiqib ketib o'chib qolsa 1 minutga to'palang qilib yuboramiz mana bitta. Okey, selam aleyküm, kaçan yana değil mi? Kaçtı. Tabi, sorularını köpçülüğe kaytarış bu galiba çok okumadım. Mabada arası kop kütken bursa uzun soruyumuz. Biz ne tayarlayan sorularımız var. Sabır kılıp bizi kuru oturuyorlarla kutlu rahmet. Siz Çotkite ve kanalını Yakkemekke lağıhasını kuru yapsız. Hamiyimiz Buknomi kampanyası. Bu kampanya tomonidan sizlarga tavsiya qilinayotgan kitoblar, audio kitoblar xarid qilishingiz uchun tavsiya qilamiz. Chunki yangi yil uchun yangi sovg'alar 15 ta Nexia 3, 2 ta Malibu. 12 yanvar kuni MyFive telekanalida jonli efirda sovg'ani egalariga topshiriladi. Biz o'zimiz tayyorlagan savollarga o'tamiz. Savolim, birinchisi, Jamshid, bugungi kundagi siz o'zingizning mavqeingizdan rozimisiz? Roziman. Nimasi bilan rozisiz? Mana shu konsert berganimdan keyin mana shu ozgina bo'lsa ham kitob o'qidim. Ozgina bo'lsa bir narsaga tayyorgarlik ko'rsangiz, nimagadir sababchida kitob o'qidim, ijro qildim, men xullas xursandman. Hamma narsa keyin o'qidingiz-a? Yo'q, konsertgacha. Endi bir bitta sahnaga tayyorgarlik ko'rsangiz, bitta narsa kitob varaqlaysiz-da, ilojingiz yo'q. Xullas kitob varaqladik, ozgina ijod qildik. Nima, ungacha kitob o'qmaganmidingiz? Yana ham o'qitib tashlaydi. Sahna ayniqsa gapchiniki ilojingiz yo'q titmasdan. Bo'pti, oxirgi o'qigan kitobingiz. Oxirgi o'qigan kitobim Saodat asrini o'qiyapman hozir. Konsert to'g'risida ko'p gap bo'ldi. Konsertga nimadir berdingizmi yoki konsert sizga nimadir berdimi? Konsertdan ko'p narsa oldim, konsertdan menga berdi. Ya'ni o'sha soqqaga taqiladigan bo'lsa, ozgina bo'lsa menda nima deydi? Siz xijolat bo'lib olayotgan bo'lsangiz, o'sha pulini endi xijolat bo'lmay olasiz, sababi siz ham mehnat qilyapsiz-ku. Hayotda sizga eng qattiq bergan zarbasi va yoki tan olinmagan holatingiz. Hayotda bo'lganmi? Sizni tan olishmagan. Ha, bo'lgan, bo'lgan, juda ko'p bo'ladi. Ana shu sizni ijod qildiradi. Qay holatda bo'lgan? Mana masalan bitta joyda bitta narsa aytib ko'rdingiz yoki bitta joyda bitta narsa aytdingiz, tushunmadi ular. Yoki yemadi, xullas. Oddiy qilib aytgan, yemadi. Ijodingiz davomida ko'p yemay turasizmi? Yo'q. Yemagan holat ko'pmi, yeganmi? Yo, yegan ko'p, yegan ko'p. Bo'ldi, rahmat. Endi sizga savol. Sevgi va muhabbat tushunchasini farqi bormi? Bo'lsa nimada? Sevgi va muhabbat so'zini. Sevgi va muhabbat so'zini ma'nosi. Sevgi so'zi alohida, muhabbat so'zi alohida. Ularning farqi bormi yo'qmi? Bo'lsa nimada? Bo'lsa endi sevgi bu muhabbat. Yo'q, farqi yo'q, aka. Ajratib bera olmaganingizga tan olmayapsizmi yoki? Ajratib bera olmadim. Men masalan, men sevgan odam, o'zimni fikrimda sevgan odamga unga bo'lgan muhabbatim ham bor-da. Muhabbatim bor uchun sevgim bor. Sevgi yaxshi ko'rgan odamingizga muhabbatingiz bo'ladimi? O'sha muhabbat sevgida. Xo'p. Inson uchun yashash uchun, yaxshi yashash uchun muhim omil nimada deb bilasiz? Faqat halollik. Halollik bo'lsa bo'ldimi, boshqa narsa kerak. Yo, faqat halollik deganda endi aka baribir qing'ir ishlarda qabam ko'rganmiz. Abratkasi bor ekan. Xo'p, siz ko'tara olmagan eng og'ir tanqid. Eng og'ir tanqid shu faqat shu Namangan viloyatlaridan, Namangandan yoki nimadan kelgan asosan hozirgi kunda mana hozir oydinlik ham kirdik.
Namangan juda ham og'ir keldi u tanqidsizga. Ha, Namangan juda ham ibodatli, gapni tushunadigan, vodiy tembo'li. Shuni endi o'zi haqiqatdan mana kim o'zi degan savol, masalan, 9 ta savoldan 3 tasi kim bu degan savol kelyapti. Men uni 100% tan olaman. Uning uchun demak mehnat qilishim kerak ekan. Kam mehnat qilasiz. Mehnat qilishim kerak ekan. Qarz haqida. Qarz olganmisiz, berganmisiz hayotingizda? Qarz ham olganman, qarz ham berganman. Vaqtida ham berganman, vaqtida ham berilmagan. Bu hayot bu. Hozir qarz bormi puldan? Yo'q, yo'q, hozir. Sizdan qarzlar bormi? Yo'q. Bor, endi gapirmaylik. Kamroq qarz ekan, kattamas ekan. Bor, normalni qarzlar bor. Qancha normalni? Endi mana birinchi o'rinda masalan 2000 dollar bitta o'rtog'im qarz olgan. O'rto yoki telefonni ko'tarmayaptimi, u atilab qilmayapti. Yo'qligidan. U yo'qligidan qilyapti. Siz ham shunaqa qilganmisiz kimgadir? Uni sraz o'zim o'rnimda ko'ramanda, chunki mening boshimda o'tganda. Qilgansiz demaysiz ham shunaqa bo'ldi. Yo'q. Mana masalan, men bitta narsaga ishondimda, sizga aytdim, "Oka, 2000 dollar pul beraman sizga" dedim. Lekin Jamshid degan o'rtog'im berib turaman dedi, bera olmay qoldi. Menga beradigan. Shunaqa bo'ladi-yu. U mayda gaplar bular. O'shaning uchun haligi ko'vlamay deyapmanki, hayotda Putin de ham bo'lgan bo'lsa kerak bu narsa. Xo'p. Erkak kishida. Xo'p. Oxirgi qilgan savob yoki xolis yaxshiligingiz va kimga? Men hozir kunda yaxshilik qilmoqchiman. Nogironlarning oldiga borib tushunmasang borib gapirib kelmoqchiman. Qilmoqchiligingiz emas, qilganingiz to'g'ri so'roqma Jamshid. Islomsiz ko'cha kuyda endi kimga? Ha, o'zimiz sohada. Mana yaqinda bitta opamiz telefon qildi, Jamshidjon, to'yga kelib keting iltimos. Endi durushbada birga ishlagansizlar. Hozirgina sharoit yo'q. Juda taniqli odam dejur borsam. Hovlini ko'rsangiz kichkina. Eng mart odam kim dedim mikrofonni olib. Hamma anaqa odam, anaqa odam, kambag'al odam mart bo'ladi. Dishki dedim-u, o'zim yuragim og'rib qoldi. Demaysiz, men kambag'al demoqsiz. Yo'q, mart haqida gap ketyapti-da. Chunki haligi endi uni o'zi ham bilib turibdi-yu, qo'li kaltaligini. Mendan xafa bo'lmasa kerak, men aytdimki, mart odam kambag'al bo'ladi dedim. Mana yaqinda to'yni o'tkazib berdik, hech qanaqa men shu qo'limdan kelgan yaxshilikni ayamayman. Rahmat bu savollarimiz tuzilgan savollarida. Endigi beriladigan savollarimiz Jamshid bek tayyor bo'lsangiz, agar tezkor savollarga beramiz. Men bergan tanlovda ikkinchi variant siz yoqtirmagansiz, yomon ko'rgan emas. Sizning nazdingizda nisbiy tanlash bo'ladi. Shuning uchun bu blitz savollar deyshada oliftalar bizda tezkor savollar, tez javob berasiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Ketdik. Titanik filmi yoki Kavkaz asirasi? Kavkaz asirasi. Zokir Ochildiyev yoki Shukur Losroilov? Shukur Losroilov. Sneakers yoki Twix? Twix. Osh yoki qozon kabob? Osh. Alla Pugachova yoki Yulduz Usmonova? Yulduz Usmonova. Million yoki dizayn? Tezkor edi bu. Dizayn. Rustam Sagdiyev, Said Muxtor. Rustam aka. Ferrari yoki Nissan? Ferrari. Adidas yoki Puma? Adidas. Uchastka yoki dom? Kinsi. Dommi? Yo'q, uchastka. Birinchisida. Rahmat Jamshid. Bugunga berilgan savollar, bugunga olingan intervyu sizdan o'tkazilgan vaqt ichida qaysi savol sizni qalbingizni og'ritdi? Men qo'rqib kelyapdim hozir, bular yorib tashlasa kerak dedim. Lekin yordinglar, lekin o'zimdagi og'riqlar kuchlilik qildi. Xo'p. Qaysi savol sizni qalbingizdan joy egalladi, ya'ni yoqdi? Mana ota-onamni eslaganinglar, mana shu o'zi yo'l-yo'lakay o'zi intervyu bermaganman men. Chunki intervyu beradigan sharoitga, holatga endi kelyapman. Lekin intervyu olaylik, intervyu qilingiz ham, bitta intervyu beringiz siz ham deganlar xudoga behisob shukr rosa ko'p bo'ldi. Men o'ylab mana shu o'zimizni Chotki TV'ni tanladim va mana shu Chotki TV, ya'ni siz ham eskidan bilaman mehnatkashligingizni, mehnatdan qochmaganligingizni. Bilib turib o'zimizni o'zimiz odamni yulduzi bo'ladi-yu. Men sirasi davay degan taklif rozilaydi. Sudovosva od dushi. Xo'p, Jamshid, bugungi intervyu davomida siz kutganingiz, lekin men bermagan savol. Bor. Yakkaxon qiziqchilar haqida gapirsa kerak degan fikrim bo'ldi. Mendan tashqari yakkaxonlar ham ko'p-ku. Endi qo'lda chop bilan yuribdi degan negativlar ko'pdi, shuncha men boshqa qiziqchilarga tegmadim, to'g'risi.
Tushuntiraldimmi? Ijobiy ham, salbiy ham faqat tegganim yo'qman. Azizlar, sizlar ko'rayotganingiz, eshitayotganingiz, qarshi olayotgan mehmonlaringiz bu Chotki TV kanalida yakka-mekka loyihasida. Homiyimiz Buknomi kompaniyasidan aynan mehmonimiz uchun alohida kitob va audio yozuvlar farzandlaringiz uchun bu bizning homiyimiz Buknomi kompaniyasidan sizga istalik uchun sovg'a. Vay, Buknomi, ha? Homiylar. Aka, eng zo'r sovg'a bu kitob ekan. Men sizlarni ijodkoringlardan yana nimaga xursand bo'ldim. Mana bu bizdan quruq choy, mana bu pechini sizlar yo'q, kitob. Men o'qimasam o'g'lim o'qir. Men o'qimasam. O'qimaydi buni. Bu tayyor eshitish imkoniyati bor. Koreys tili, rus tili, ingliz tili bor. Diski ham bor. Buni ham o'qisa ham bo'ladimi? O'shani aytayapman-da, buni qarang, ko'rib o'rganadi buni. Eng zo'r do'st kitob. Do'st o'shanchi haliga eng zo'r do'st kitob degani bu xiyonat qilmas ekan. Tanjoningizga sog'imiz. Rahmat, sog' bo'ling. Bugungi kundagi bugungi intervyumiz hamkori Shohxona milliy taomlari bularga minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Mehmonimiz Jamshid Normatov. Jamshid, bizni kanalni, bizni loyihani, ya'ni Chotki TV kanali yakka-mekka loyihasini va o'zingizni qisqami, kattami, kichkinami auditoriyangiz bo'lgan muxlislaringizga tilak va niyatlaringiz. Hurmatli muxlislarim, hurmatli vatandoshlar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli Chotki kanal podpischiklari, ijodkorlari, qo'yingki mana shu ishni shuni davay boshlaymiz deb to noldan chiqib to shuna qilgan shu darajaga yetib kelganinglarga katta rahmat sizlarga. Bu hammasi mehnat yotibdi. I bundan tashqari muxlislarimizga o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sog'lig'ingizni ehtiyot qilinglar. O'zingiz ehtiyotmisiz? Tepaga qarasiz, dada bilan aya tirik bo'lsa ularni ham ehtiyot qiling. Qarasiz, farzandlar dunyoga kelgan bo'lsa ularni ham ehtiyot qiling. Alloh panohida asrasin, umringlar uzoq bo'lsin. Kulib yuringlar, yuragingizga sig'sin kulgi. Men bu gapim chala qoldi. Meni ham shunaqa chala qolgan gaplarim juda ko'p. Ya'ni aytdim-ku, o'sha eng zo'r qiziqchi Jim Kerrimi yoki nimami, Mr. Bimmi kelsa ham siz yuragingizga sig'masa kulolmaysiz. Kulgisi kelgan odam yuragiga sig'sa chumali ketyapti ekan. Siz boshlaydi. Chunki uni yuragiga sig'ayapti. Yuragingizga kulgi sig'ish yarashib, hali yuragingizga nima kulgi yuragingizga sig'sin har doim. Rahmat kattakon. Bu Chotki TV kanali yakka-mekka loyihasi, ismim Abdulvosit, bizni ko'rganlar bular baxtliroq. Biz kelasi safar ham assalomu alaykum deb sizlar bilan ido ko'rishni nasib qilsa. Alohida bizni ko'rib kommentariy yozayotgan barcha butun yer yuzida ishlab mehnat qilayotgan muhojirlarimizga hamma-hamalarga ham katta rahmat. Ko'rishni, kuzatishni davom etinglar. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'linglar.